Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Yangi kelganlar uchun registratsiya bir kun ichida chiqadi. Gosuslug, ya'ni davlat xizmati onlayn tarzda taqdim etiladi. Deport tekshirish yoki prodleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Mavzuni Ukraina ommaviy axborot agentliklarini Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiya shtab qo'mondoni general Gerasimovning o'ldirgani bilan bog'liq xabar bilan boshlaymiz. Ukrainaga qarashli bir qancha ommaviy axborot agentliklarini xabariga ko'ra, Kiyev armiyasi 4-yanvar kuni Qrimga zarba bergan va u yerda general Gerasimovni o'ldirgan. Ukraina agentliklari tarqatayotgan navbatdagi fake xabariga ko'ra nimaymish? Gerasimovning murdasi raketa ostida qolib ketgani bois, uni bo'laklarini yig'ib chiqish ishlari davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, Ukrainaga tegishli agentliklar Gerasimovdan sal oldinroq Putinni o'ldirgan edi va ayni paytda Putin ham Gerasimov ham tirik. Endi asosiy xabar, Ukrainani butunlay tugatilishga tayyorgarlik ko'ra boshlagani va o'sha tugatilishni muddati bilan bog'liq xabarga o'tamiz. Britaniyaning Telegraf agentligining axborotiga ko'ra, Rossiya armiyasi Ukraina masalasini to'liq o'z foydasiga hal qilish uchun ikki qismdan iborat vayronkor reja ishlab chiqdi va bunga sabab Kiyevni betoqtov Rossiya hududiga, aniqrog'i Rossiyani tinch aholi istiqomat qiladigan viloyati va shaharlariga zarba berishi sabab qilib ko'rsatiladi. Telegrafni bayon qilishicha, Rossiyaning rejasini birinchi qismiga ko'ra, 7-yanvar kuni Rossiya armiyasi butun Ukraina bo'ylab yoppasiga havodan hujum boshlaydi va bu hujum Ukrainani butunlay vayron qilib, uni infratuzilmalarini to'liq vayron etadi. Shuningdek, Kiyev mazkur hujumdan so'ng o'zini o'zi himoya qilish imkoniyatidan ham mahrum bo'ladi. Rossiya rejasining ikkinchi qismiga esa 15-yanvar kuni start beriladi va unda Rossiya armiyasi Ukrainani barcha shaharlariga, shu jumladan poytaxti Kiyevga ham quruqlik orqali kirib boradi. Telegrafga ko'ra, Rossiya quruqlik orqali Ukraina hududiga kamida 400 ming kishilik qo'shin kiritishi mumkin. Bu daraja katta qo'shinga qarshilik ko'rsatish esa hatto havodan vayron etilgan emas, balki hozirgi Ukraina uchun ham katta qiyinchilik tug'diradi. Shunday ekan, Britaniyaning Telegraf agentligiga ishonilsa, Kiyev tepasidagilarni ibodati uchun bir kun, to'g'rirog'i 7-yanvargacha muhlat qoldi. Endi Checheniston rahbari Ramzan Qodirovni Qo'shma Shtatlarga yo'llagan taklif haqida qisqacha so'z yuritamiz. Chechenistonni shovshuvlarni yoqtiradigan va shovshuvlar markazida bo'lishni uddasidan chiqadigan rahbari Ramzan Qodirov 5-yanvar kuni Grozniyda mehmon bo'lgan Qo'shma Shtatlarning sobiq ayg'oqchisi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining sobiq inspektori, o'sha mashhur Scott Ritterga Ukrainani Donetsk va Luganskda asir olingan askarlari ro'yxati bergan. Qodirovni Vashingtonga taklif qilishiga ko'ra, Oq uy Kiyev uchun qimmatli bo'lgan bu asirlarni hech qanday qiyinchiliksiz olishi mumkin va Ramzan Qodirov ularni Vashingtonga tirik holda jo'natadi. Biroq buning uchun qora niyatli Oq uy Ramzan Qodirovni barcha qarindoshlariga qo'yilgan sanksiyalarini bekor qilish kerak. Boyisa Ramzan Qodirovni aytishicha, ularni hech qanday aybi yo'q. Aytgancha, Qodirovni qo'shimcha qilishiga ko'ra, Vashington, Donetsk va Luganskda olingan asirlarni olish uchun Ramzan Qodirovni otiga qo'yilgan sanksiyalarni ham bekor qilish kerak. Sababi, otni Ukrainaga yoki Qodirovni siyosiy qarashlariga hech qanday daxli yo'q. Bilmaganlar uchun eslatma, Ukraina urushi boshlangan paytda Ramzan Qodirov Telegram messenjerini yer sayyorasi bo'yicha yulduziga aylandi. Keyin esa unga qarshi Qo'shma Shtatlar bilan Yevropa Ittifoqi qator sanksiyalar joriy qildi. Buni qarangki, o'sha paytda Oq uy o'zini sanksiyalar ro'yxatiga Qodirovni otini ham kiritgan ekan. Otda nima ayb, shunga hayron qolasan kishi. Endi sayyoramizni eng badavlat fuqarosi Elon Muskni o'ziga qarashli X ijtimoiy tarmog'idagi 5-yanvar kungi Qo'shma Shtatlarga qarshi post haqida to'xtalamiz. Elon Muskni qayd qilishiga ko'ra, Rossiyaga hujum qilish tarixdan halokatli oqibatlar bilan yakun
topgan. Bunga oddiy misol sifatida Napoleon Bonapartni 1812-yilgi yurishi va undagi mag'lubiyati, shuningdek, xuddi Moskvadagi mag'lubiyatdan keyin Napoleon Bonapartni fojiaviy taqdirini ko'rsatish mumkin. Elon Muskni yakuniy xulosasiga ko'ra, Ukrainaga bosh qo'shgan 54 davlatda hali ham ortga tirik qaytish imkoniyati bor. Bu gapga esa tushungan tushundi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.